Maqsud meni ko'p ustimdan kulib, sharmanda qilgani uchun men undan qasos olmoqchi bo'ldim. Va shuning uchun ham birinchi bo'lib uni tutib, o'zimni katta chemodanimga solib oldim. Va uni qattiqroq qiynash uchun umuman boshqa davlatga uchib ketdi, ya'ni Xitoyga. Va endi Maqsuddan qasos olib, uni qiynamoqchi bo'lganimda, uni omadi kelib, qo'llarini bo'shatib, mendan qochib ketdi. Va endi biz butun Xitoy bo'ylab quvlashmachoq o'ynaymiz. Va menga ishonavering. Agarda men Maqsudni tutsam, u 100% tinch qolmaydi. Va xuddi do'stlar, albatta videoga like bosish va oxirigacha ko'rish esingizdan chiqmasin. Chunki sizlar yep-yangi telefon yutib olishingiz mumkin. Va buni atiga 3 tagina sharti bor. Birinchi sharti, albatta mana shu videoga like bosing. Ikkinchi sharti, mana shu video kommentariysiga Honor deb yozib qoldiring va uchinchi sharti esa Telegram kanalimga obuna bo'ling. Telegram kanalim ссылка si esa pastda bo'ladi. Shuning uchun давайте o'tinglar va bu video uchun biz juda katta pul tikkanmiz. Mehnatimizni qadrlab like bosib qo'yinglar. Endi esa Maqsudni qochishiga qaytamiz. Do'stlar, hozir men bilmayman, qanaqadir joyga kelib qoldim. Men bu odamlarni ko'pligini qaranglar. Ну, hozir bu odamlarning orasiga kirib ketaman va shunda Omon aka mani umuman topolmaydi deb o'ylayman. Men bu yerda qaranglar, nimani esladinglar? Men yoshligimda mana shunaqa multfilm ko'rardim. Multfilmlarda tirilib ketardi-yu. Ну, hozir nima qilishim kerak? Men birinchi bo'lib yashirinib olishim kerak. И qanaqadir niqob bo'lsa yaxshi bo'lardi menga. Ну, давайте ketdik, men bu o'rtadan ichkariga qarab kirib ketamiz. Ну, to'g'risini aytsam, man birinchi marta bunaqa chet ellik bozorda bo'lishim. Давайте bir ko'rib, tomosha qilib ko'ramiz. Mana buni qaranglar, qanaqadir muzqaymoqlarmi endi bu, har bittasida yeb ko'rgan bo'lardim. Umrimda hali bunaqa narsani o'zimizda ko'rmaganman lekin. Va bu paytda men Maqsudga o'rnatilgan GPS orqali ortidan kuzatib kelgandim. Do'stlar, hozir biz Maqsudga o'rnatilgan GPSimiz uni mana ko'rsatdi. Lekin, ну, GPSimiz 10 minutdan keyin ko'rsatgani uchun ham, demak, Maqsud 10 minutdan oshib o'tmagan bo'lsa bo'ladi. Va u yurib ketadi-da, orqasidan emas. Блять, nimalar qilyapmiz? Hamma do'stlar, aynan mana shunaqa kontent uchun albatta like bosib qo'yinglar. Давай, davom etamiz yurishni. Mana bu брат pressini qaranglar. Ну, to'g'risini aytsam, mana o'zinglar ko'ryapsizlar, odammi ko'p. Shuning uchun men bu odamlarning orasiga kirib ketaman. Lekin qara, GPSimiz 10 minutdan keyin ko'rsatsa ham, taxminan to'g'ri yurgan deb hisoblasak, просто to'g'riga qarab yugurib ketsak, balkim yeta olarmiz, a? Chunki 10 minut u просто yurgan bo'lsa, biz yugurib yeta olamiz. Ну, agarda sal yurib qayerqadir boshqaga qayrilib ketgan bo'lsa, уже bilan adashib qolamiz. Ну, hamma o'rtoqlar, boshida full qidiraylik, ketdik. Ey, просто odam ko'pligiga qaranglar, qanaqasi men hisoblaman. Maqsud! Bu hammayli, ana endi do'konlarga kirib ko'ramiz. 你好，看一下手机包包。 Odam ko'rmadinglarmi? Man, брат, sekin скромный qilib olgan. Xullas, bu yerda manimcha tozalovchi bo'lsa kerak bu odam. Ammo Maqsud xuddi shunaqa kiyim kiyib yashagan bo'lsa-chi. Chunki man qotil videosida xuddi Maqsudga o'xshab qochib yashinib yurganman. Man bilaman bunaqa qilish mumkinligini. Бля, mana bu mani ishim ancha qiyinlashtiradi. И стоп, GPS bu yerda ko'rsatdi. O'rtoqlar, man ataylab bu bozorni ichkariga kirib oldim, chunki bu yoqda odam ham ko'p, ham mashinalar ham boyadan beri o'tyapti. Mani topolmasligi uchun biror joyga yashirib olishim kerak. Masalan, qayerga? Mana bunaqa ko'chalarga berkinib olsam bo'ladi, lekin bu yoqda agar oldimdan chiqib qoladigan bo'lsa, man umuman qochadigan joyim yo'q. Shuning uchun bir ochiq joyga yashirib olishim kerak. Balki mana bunaqa ovqatlanadigan joyga kirib olarman. Oho, mana bu yerda qanaqadir restoran bor ekan. O GPS o'tmashda 20 metr atrofida ko'rsatdi. Hamma odam ovqat yeyapti, qalat qalat. Mana bu yerda qara, qanaqadir ovqat turibdi. Yorsam bo'ladimi? 8 被骂被骂是嘛？打么意思？ Va xuddi shu paytda bu opa mani turist deb o'ylab, nimagadir tekinga shu ovqatni berdi. Xullas do'stlar, hozir menga mana bunaqa perchatkalar berishdi. Buni kiyib olishim kerak ekan. Bular ham manimcha mani turist deb o'ylab, mani mehmon qilishmoqchidir balkim. Ну, menga farqi yo'q. Umrimda birinchi marta Xitoy ovqatini yeb ko'raman. Давайте tepasiga chiqib ko'ramiz. Mana shu yerdan ham kuzatib tursam bo'ladi bularni o'tganini. Ну, lekin man hozir yuzimni yashirsam bo'ldi. Buncha odam orasida umuman topolmayman. Shuning uchun ham ketdik pastga. Oy oy oy. Boshlanishiga opajonim aytganlaridek, men buni bo'lib olaman. Bu nima deyotganligi uchun, bu xuddi bizning nonga o'xshagan narsa, ya'ni Xitoy yegan noni. Mana buni qaranglar. Вот, mana shuni kiyib olsam, manimcha umuman tanimaydi. Ana endi yashirinishga joy topishim kerak. Ha. I'm finish. 过来这边拍了， Ya, kech 过来这边拍。 Manimcha opamiz reklama qildiryaptilar bir ham. Sumalakmi bu? Nima bu? O'rtoqlar, nima qilamiz? Qora tuxum, o'rtoqlar, qora tuxum berishmoqchi. Men o'rin demaganman. 这店可以吃，前号看，前号看。 Bular mana prям mehmon qilishyapti, o'rtoqlar. Va albatta do'stlar, buncha mehnat uchun like bosib qo'yishlar kerak, chunki biz boshqa davlatdan turib kontent qilyapmiz va bu video o'ylashim uchun 100 mingta like arziydi. Shuning uchun albatta hoziroq pastga tushib qarang, like bosmagan bo'lsangiz, like knopkasini bosib qo'ying. Mani hozir eng o'ylantirayotgan narsa shuki, bu menga yoqadimi? Ovqat bo'yicha juda injiq odamman. Do'stlar, mani ovqatim tayyor. Umrimda yemagan bunaqa ovqat. Bu mehmon qilishyapti. Rad etish bu xato. Hammanglar sizlar like va men bu bo'tqani yeb ko'raman. Va ana endi do'stlar, eng muhim joyga, ya'ni men yeb ko'raman. Lekin do'stlar, to'g'risini aytsam, buni yeyishdan ham ko'ra menga ko'proq qiyin narsa mana bu cho'pchadan foydalanish. Va hammanglar, uni qanaqa ushlashni bilmayman даже. Ну, menimcha mana shu ushlasa kerak. Hammanglar. Mana bu qora tuxumni qara. Ну, to'g'risini aytsam, o'rtoqlar, mehmon qilayotgan paytim umuman hozir men отказ qilishim mumkin emas. Lekin yeyishimdan oldin albatta sizlarning kommentariylarni bilgim kelyapti. Ya'ni, necha pul bersa sizlar mana shu qora tuxum yegan bo'lardinglar? Просто menga qiziq. Komment albatta hozir yozinglar. Men hammasini ko'rib chiqaman. Amman esa tekinga yedim. Ye, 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 ye. Xullas, o'rtoqlar, yeb bo'ldim. Albatta, men uchun yangicha ta'm, noodatiy, но yomonlamagan bo'lardim. Но, вот sizlar hali ham kommentar menga kerak, necha pulga yegan bo'lardinglar. Ammo esa ketdim Maqsudni qidirishga. Albatta Honor X9D telefoni bilan. Chunki video davomida bilasizlar, menga albatta bu Honor X9D telefoni yordam beradi. O'rtoqlar, bu yerda bunaqa skuterlar ham ko'p ekan. O'shalardan birortasi yashirib olsam ham mani umuman topolmaydi. Yoki qanaqa bir restoranga ham kirib olsam bo'ladi, ovqatlanadigan joyiga. O't, bu ovqatlarni qaranglar qanaqa. O'rtoqlar, men bu yerda qanaqasiga maqsad bu mashina xarid ko'pligini. Uy, блядь, qo'rqib ketaman, как будто mashina urib ketadigandek. Va xuddi shu paytda Maqsud meni uzoqdan ko'rib turgan ekan. Ye, o'rtoqlar, uzoqdan manimcha Omon akani ko'rdim hozir. O't, masjidga kirib olaman, mani ko'rmaydi. Mana qara, hamma bozor ichida qanaqadir mototsiklda yuryapti. Mana bu Xitoy. Hamma ketdik, Maqsud qidiramiz. O'rtoqlar, men xullas masjidga kirib oldim. Omon aka kelsa ham bu yoqda meni topolmaydi. Chunki nimaga desanglar, men o'zi bunaqa moshinchani ichida meni umuman ko'rinmaydigan darajada o'zi mana bunaqa boshimdagi shlyapalar bilan birga kiyinib oldim. Yonimizda. Yo'q, hop. Bilish mumkin, prям. Omon akani qaranglar. Yoki mana bu yerdami, qani kecha? O'rtoqlar ko'rmadi. Hello, bro. Maqsud shu yerda emasmi, bro? Yo'q, lekin GPS mana shu ko'rsatdi. Nima bu? Bro, bro, let's go. Давай, брат, haydi. Mana bunaqa joylarning ichiga kirib olganman. Oh, mana qaranglar. Kun, вообще. И bilmadim, mashinani qara. Вот o'rtoqlar, ko'rdinglar, oldimdan o'tib ketdi. Но bilmadim qanaqasiga meni ko'rmadi. Menimcha mana shu shapka menga ancha yordam berdi, o'rtoqlar. Но lekin bunaqa gavjum joyda ham yurishim kerak emas. Chunki bunaqa joyda baribir ertami kechmi topib oladi. Shuning uchun nima qilishim kerak? Odam kamroq yashirinsa bo'ladigan normal joyga berkinib olishim kerak bo'ladi. Вот bu просто atmosferani qaranglar, qanaqa topib olishi mumkin. Yo'q, umuman ko'rinmayapti. U turgan joy bilamiz-da. GPS orqali boryapmiz, уже yo'q u. Просто qimirlab yuribdi odamlar. Стоп, стоп, стоп. Yuryapti u. Qaysi tarafdan yurayotganini tushunib bo'lmayapti. U qayerga ketib qoldi? Ana shu bunaqa mopedligi olgan. Hello, hello. Can you speak English? Oh, yes. I am from Uzbekistan. Can you? Salom O'zbekiston. Salom Salon O'zbekiston. Was O'z Oz Big. Big Song. Oz Big Song. Salom O'zbekiston. Salon was Big Song. Yeah, like boss. Like boss. Yeah, thank you, thank you. Shunaqa qilib Omon aka mani baribir topolmaydi. Qani endi mazza qilib odam kamroq bo'lgan va bunaqa shovqin yo'q qulay joyga yo'l otlandik. Thank you, bro, thank you. Shunaqa qilib men ancha vaqt GPS ko'rsatgan yo'ldan yurib bordim. Lekin Maqsudni topolmadim. Do'stlar, уже yarim soatdan beri qidiryapman. Nahotki yo'q bu yerda. Balkim просто bu tarafga yuramiz. Hamma yoqda просто bir xil odamlar и всё. Mana o'zinglar просто mana atrof olgan. Bu yerda qanaqa topish mumkin? Yoki skuter, skuterga o'tirib olgan bilib bo'lmaydi qayerdaligini ham. Lekin mana ko'chalar kinishni ko'cha ekan, a, такой, a? Anaqasidan, a, такой, a? Алло. Да. Bu to'g'risini aytsam, o'rtoqlar, Maqsudni qidirib ichim qizib ketdi. Lekin esinglarda bo'lsa, qo'limda Honor X9D telefon turibdi va bu prям 85 gradusgacha ham chidar ekan. Ya'ni 10 sekund, 15 sekund easy tura olar ekan. Но to'g'risini aytsam, o'rtoqlar, men bunga ozgina ishonmayman, chunki 100 gradus suv qaynaydi. Qanaqasiga suv, блядь, qaynab, ovqatlar prям erib ketadigan joyda mana bu telefon ishlashi mumkin. Bu darajada baquvvat bo'lishi нереальный. Shuning uchun ham buni hozir sizlar bilan birga sinab ko'ramiz. Uchini qanaqa sinaymiz? O'rtoqlar, qaranglar. Mana bu yerda qaynashini qaranglar. Давайте shunga solamiz. Mumkinmi? O'ylashim bo'yicha hech kim urush bermaydi. Boshida mana telefon ishlatib ko'rasan va ana endi bo'lsam, o'rtoqlar, ekran yoqqan holda so'raman. 3 2. O, yaqin ol, yaqin ol. Oy, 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 oy. Mana endi qani ko'ramiz. Ey, ishlatdi. Давайте buni solaman, qara, qara, qara. Ko'rasan, mana, mana, mana. Ovqat pishirsa bo'ladi bu bilan. O'rtoqlar, bu hozir qaynab turibdi. Suv necha gradusda qaynaydi? 100 gradusmi? 100 gradus. Bu lekin 85 ishganda, demak 100 da ishlaydi. Chunki do'stlar, bu Honor X9D telefoni IP69K, ya'ni 85 gradusgacha issiqqa chidar ekan. Mana ishonmasa, mana kamera tarafdan tiqib ko'ramiz, ana. Qani ovqat aylantirib pishirib yuboraman, nima? Eng qiziq qani, qara, qara. Просто yoqib ko'ramiz. Mana yonib o'tyapti. Faqatgina qo'lim sal yoq, qo'lim yog'ilguncha ekran ishlayapti. Ha, mayli, yo'q, artamiz. Yo, shoshma. Balkim ekran ishlab turib sensor ishlamayotgandir. Давайте sinab ko'ramiz. Qara, qara, qara. Sensor ham ishlatdi buni. Qara. Bilmayman do'stlar, hozircha bu telefon meni juda qattiq hayron qoldiryapti. Hamma telefonni artib, yana Maqsudni qidirish davom etamiz. Esingizda bo'lsa, biz qotil videosini olgandik. Qotil videosida men xuddi shunaqa hammani yedirib ketganman. Bu safar mana shunaqa bo'ptimi? O'zi ketdi, uzoqlashib ketdi, kamida 2-3 kilometr. Hamma o'rtoqlar, biz ham hozir mashina gaplashib boramiz. Baribir men nima qilib bo'lsa Maqsud tutaman. Просто video oxirigacha ko'ringlar bo'ldi. Bu paytda Maqsud allaqachon mashinachadan tushib, yashirinish uchun yangi joy qidirib yurgan ekan. Ammo esa GPS sal kechroq uni turgan joyini ko'rsatgani uchun Maqsudni ortidan boraverdi. O'rtoqlar, xullas, man mana bunaqa suvni oldiga man kelib oldim. Как раз bu yoqda umuman odam ham yo'q, ham omon aka keladigan bo'lsa, agar bu yoqga ham o'zim rejalar o'ylab qo'yganman. Qanaqa desanglar, hozir man sizlarga ko'rsataman. Oh, man bu tepaga chiqib olaman. Xullas, shunaqa, o'rtoqlar, man mana bunaqa tepaga chiqib qoldim. Omon aka bozor joyda mani tutolmadi. Bu yoqda ham 100% tutolmaydi. Do'stlar, ko'rib turganingizdek, men bitta o'zim qidirsam, чё-то qiynalaman. Shuning uchun menga Kamol aka Qahhor yordamga keldilar. Topish kerak Omonxon uni. Xullas, qarang, mana GPS bo'yicha qarayapmanki, u aynan mana shu yerdan yurib to'g'riga qarab ketgan. Yuring, yuraylik, qidiraylik. Ну, lekin 100%, брат, uni topib kerak. Tasavvur qiling, men uni shuncha joydan olib keldim, u просто qochib ketib qoldi. Va men umuman bilmayman. Qanaqa kiyimda edi? Ko'k kiyimda, somon shlyapasi bor edi. Omon aka. Xullas, o'rtoqlar, Omon akani ko'rib qoldim. Maqsud! Как будто ha deydi. Man bitta qarang, kim o'rgan, kim deb ketib qolgan. Yo, agar tepada ko'rsatgan bo'lsa, либо bu yoqda, либо bu yoqda, boshqa variant yo'q. Mana bu yerda chiqsa bo'ladimi? Yo, bu yoqdan chiqmaganda. Men mana bu yerda zina bor, lekin. Daytash zinadan. O'rtoqlar, hozir Omon akani chaqirib ko'raman. Omon aka! Ye! Давай. O! Yuring, yuring, yuring. To'xta! Mana shu. Buni yugurib ketdimi? Qani? Maqsud! Shoshmang, shoshmang, shoshmang. Mana, mana shu bo'ladi, крыса. Men bilaman uni. Xuddi shu paytda Maqsud o'zini rejasini amalga oshirdi. O'rtoqlar, mana buni qaranglar. Ey! Yo'q, bu yerda qayerda tushadigan joy bormi shunda? Bilmadim, man qarab tushib qoldi. Iloji yo'q edi buni, iloji yo'q. Nima, shunchalik oson tutaman deb o'ylovdinglarmi? Izlamasdan qotdimi Maqsud? Telefon ketdi. Просто jahlda otib yubordim. U telefonda jahlda otib yubordi. Yo'q, udaryaptim, ey. Bor kuchim bilan otib yubordim bilmasdan. Sinib ketdi telefon. O, Maqsud qochib ketdi. U hammaga telefonni olaylik. Mana. Mana telefon. Voy, hech nima qilmabdimi? Qani, beringchi. Просто qarang, mana changni to'liq artdim. Va mana. Gap yo'q. Mana changlar turibdi, lekin ekran mana umuman qotmayapti. O'rtoqlar, просто tushuninglar, mana buni olgan. 4-5 metr balanddan tushib shola qilmayapti bu. Demak, реально reklamada aytilgandek ekan. Да? Ну, bilasizmi nima? Ha. Maqsud qochib ketdi. Voy, u yog'iga o'zingiz jigarim, man yordamlasha olmayman. Hamayli. O'zingiz qidirib toping, lekin uni обязательно toping, xo'p? Kamol aka uchun ham topamiz va kommentariyga, o'rtoqlar, albatta Kamol aka yordam berganlar uchun "Kamol aka mehribon" yozib qoldiringlar. А biz esa ketdik qidirishga. Lekin bu paytda Maqsud qanaqadir avtobusga chiqib, umuman boshqa joyga qochib ketmoqchi ekan. O'ylashim bo'yicha ana endi yaxshilab berkib oldim, umuman topolmaydi. Va bu paytda GPS ga qarasam, Maqsud yana ancha uzoqlashib ketibdi. Va bu meni juda qattiq xafa qildi. Короче, o'rtoqlar, mana man mana shunaqangi joyga kelib oldim. Atrofda o'lab xitoyliklar, а man Omon akadan ancha uzoqlashib qoldim. Xullas, man Omon akadan bir qadam baribir oldindaman. Do'stlar, xullas, hozir men metrodan chiqib oldim va o, Maqsud mana shu atrofda ko'rsatdi. O, balki man uni qaragan, mana buni xitoycha bino desa bo'ladi. Va albatta, do'stlar, xuddi shu paytda like boshlashdan chiqarmanglar. Chunki bu videoga 100 mingdan ko'p like bosish kerak, mana shu yerda boshqa davlatdan turibmiz. O, do'stlar, чё-то yaqin, yaqin ko'rsatdi. Ana, ko'ryapsizmi? Ko'ryapsizmi? Omon aka. Ay, давай, давай, ikki qadam. O'rtoqlar, ular уже orqamdan kelishyapti. Manimcha, bitta kiyimda bo'lib qo'yganim uchun tanishyapti. Shuning uchun ham man tashqi ko'rinishimni o'zgartirib olishim kerak. Yey, ana endi meni hech kim tanimaydi. Va xuddi shu payt mana shu odam Maqsudni berkinishiga yordam berib, unga joy ko'rsatdi. Ну, nimagaligini bilmadim. Xullas, o'rtoqlar, mana man mana bunaqa qorong'i joyga berkindim, ya'ni pardani orqasiga. Ну, o'ylaymanki, Omon aka mani bu yerdan topolmaydi. Просто man bu odam sotib qo'ymasa bo'ldi. Xuddi shu paytda, o'rtoqlar, albatta like bosib qo'yinglar. Chunki man birinchi marta bunaqa o'zim bilmaydigan shaharda qochib yuribman Omon akadan. O'rtoqlar, telefon qulay bo'lishi, men bu narsani ham oldim. Ketdik endi. Maqsud 100% narsaga yugurib ketgan. Eng qizig'i, o'rtoqlar, sahnada odam turibdi va 100% Maqsud qayoqqa ketgan bo'lsa ko'rgan bo'ladi. Shuning uchun ham shundan so'raymiz, ketdik. Uy, bular. Bo'ldi, o'g'lim. Yaqin ol. Uy, bular. O'rtoqlar, Omon aka shu yerda. Bro, o anaqa yordam kerak. Uy, nima qilyapti bu? Ey, bro, help me, yordam ber. Uy, bir telefonni oling, telefonni ko'ryapti. Do'stlar, qaranglar telefonni. Uy, issiq. Ну, o'rtoqlar, Honor telefoni bu issiqqa chidash kerak edi. Mana buni qaranglar, o'rtoqlar, opog'ingiz kuyib ketgani. Telefon salgina qora, lekin artsa toza bo'lyapti. Ekranichi. U вообще bemalol ishlatdi. Просто qara, ekran, qara, changini artdim, qo'lim sal qora bo'ldi-da, lekin telefon ishlatdi. Va xushvaqt, do'stlar, men o'zim ingliz tilini yaxshi bilmayman, lekin xitoy tilida hozir bular bilan bemalol gaplashaman. Honor X9D telefonda bor AI translator yordamida. Men ruscha gapiraman, чтобы yaxshiroq tarjima bo'lishi uchun. Брат, помоги мне. Я ищу один человек. 我只是众多人中的一员。但是你要学吐火。 Вот mana, o'rtoqlar, manimcha, bu брат sotib beradiganga o'xshabdimi deymanda. Но вам нужно научиться дышать огнем. O'rtoqlar, agarda man xuddi mana shunaqa olovda fur bera olsam, o'rgataman deyapti. Nima bu jinnilik, man qanaqasiga qilaman? Ну, majburman, o'rtoqlar, chunki mahsulot topishimiz kerak. Qo'lim qalay kuyib ketganmi? Va to'g'risini aytsam, bu ish menga ham qiziq ham. Va bu narsani, do'stlar, man bu sahnada emas, pastroqda qilay, chunki sahnani yoqib yuborishi mumkin. Вот, o'rtoqlar, mana omon ekan. Hamma, shu uchun sekin tushib olamiz. Xo'sh, 呀，水 what? Suvmi? 呀， Nima qilish kerak hop? Suv, a, manga ham suv ichityapti. Nima bilmayman, do'stlar, o'zi suvmi? Да, suv ekan, hop. Okey? 来， O, do'stlar, nimadir beryapti menga. Nima bu? What? Nima bu? Bu benzin bu. What? Hamma, o'rtoqlar, hozir men buni ichishim kerak ekan. Ta'mini o'rayman ekan. Nima bu? Albatta, do'stlar, like bosib qo'ying, men oxirgi marta qilaman. Bo'ldimi, qildimmi? It's Yes, a okay. good job. Yeah. Wow! Your friend is yeah. This? Yes. Do'stlar, biz va nihoyat maqsadni topdik. Tez chiq, tez chiq. Ataylar ekan. Ha? Maqsud? Bu yoqqa. Iya, mana bu yerda qanaqadir eshik bor ekan. Bila, eshik qulfloq. Nima uchun eshikdan qochib ketdimi? Ammo shuncha olov furdim-ku. Qayerda, bila? Voy! O'zinglar ko'rib turganinglardek, man olov purkash o'rgangunimgacha Maqsud yana pismiqlik qilib qochib ketib qolibdi. Endi bilmayman, Maqsud qayoqqa berkinmoqchi. Но, lekin hozir sizlar buni bilib olasizlar. Yey, do'stlar, mana xullas aeroportga kelib oldim va endi boshqa shaharga uchib ketyapman. Shu orqali man Omon akadan ancha uzoqqa qochib keta olaman. Let's go. Of, do'stlar, qaranglar, hozir mana bu GPS Maqsudni shu atrofda ko'rsatdi, lekin umuman atrofda Maqsud yo'q. Bilmayman, bu qayoqqa uchib ketmoqchimi, jinnimi bu? Yo'q, mana просто o'zinglar buni o'ylab qaranglar, sog' odam bitta odamdan qochish uchun umuman boshqa harakat qilib qoladimi? Aeroportga baribir yashab olish uchun kelmagan inson, uchib ketish uchun kelgan. Va xuddi shu paytda, do'stlar, qo'limda hali ham o'sha Honor X9D va bu telefonni men 3-kun zaryadga qo'yib ishlataman va ko'rib turganingizdek, haligacha bu telefonning zaryadkasi tugamagan. Va to'g'risini aytsam, bu aynan shunaqa telefon bo'lgani uchun ham men aynan shu telefondan foydalanaman. Va bu paytda Maqsud samolyotga chiqib, odamlarning orasiga yashirinib olibdi. Va men esa GPS orqali Maqsud chiqqan samolyotga chiqib oldim. Lekin uni topolmadim. Do'stlar, mana men hozir Shenzhen shahriga qo'ndim va endi bu shaharni ichkarirog'iga kirib, Omon akadan bemalol yashirinib yursam bo'ladi. Mana jahlimni chiqargan narsa shundaki, Maqsud mendan berkinib olish uchun odamlar ko'p joyga boribdi. Mana qanaqa joyligini o'zinglar ham ko'ringlar. Va do'stlar, mana men mana bunaqa parkka kelib oldim. Ko'rib turganingizdek, odam juda ham ko'p. Omon aka mana bunaqa odam ko'p joydan umuman topolmaydi. Вот, mana bu atmosferani qaranglar. Давайте sizlar bilan birga mazza qilib aylanamiz. Mana buni qaranglar, o'rtoqlar. Bu yerda ko'chada soch oladigan joyi bor ekan. Mana bu ayol kishimi, erkak kishimi bu? Ha, mayli, ketdik. Do'stlar, hozir men qanaqadir parkka keldim. Maqsud mana shu parkda ko'rsatdi hozir. Bilmayman, bu park aynan qayerda, lekin mana shu. Mayli, tezroq yugursak tutib olamiz. Do'stlar, bu parkning kattaligini o'zinglar qaranglar. Maqsud, qayerdasan? Umuman biling ko'rinmayapti. Ну, lekin. La, bu yerda ko'rsatmayapti lekin. Umuman park boshlarida ko'rsatdi. Park вообще katta-yu. Atmosferani qaranglar, Halloweenga tortadi-yu. Давайте kirib ko'ramiz. Yengil plastmassa. Mana buni kattaligini. Такой Omon aka kelsa mana shunaqalar orasiga kirib olsam bo'lar ekan, a? Ну, hamayli, o'rtoqlar, bu yerdan tezroq lekin ketish kerak. Bilib bo'lmaydi, Omon aka oldimdan ham chiqib qolishi mumkin. Do'stlar, orqam to'la odamlar va o'ylashim bo'yicha Maqsud o'shaning orasida. Sekin ko'rmanga o'xshab o'tib topib olamiz, ketdik. Ha? Do'stlar, Maqsud yo'q просто. Qani qara. Zo'r joylar topib oldimi? Alo, dirdimu? Lekin baribir, o'rtoqlar, xuddi shu telefonning rangida qo'limda Honor X9 turibdi. Ma, ma'lum bo'lsam, Maqsudjon, qayerdasan? San deb dunyoni kezyapman. Va do'stlar, men bilyarddan topib oldim bu parkdan. Qara, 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 qara. Ketdi, tushdi. Voy, yo'q, stop, bu yaxshi emas ekan. Poladik, poladik, poladik. Ma, suba. Ma, suba, suba. Ma, suba. Ma, suba. Va oxirgisi qaramasdan mana. Mana bu yoqqa qarab. Voy voy voy! Va albatta, do'stlar, shuncha mehnat uchun hoziroq YouTube kanalimizga obuna bo'ling va like knopkasini bosib qo'ying. Chunki shunaqa katta mehnat kamida 100 mingta like arziydi. Amma esa Maqsudni qidirishim kerak. Qo'zg'alyapti, qo'zg'alyapti, давай. Mana qara. Oo! Like bosinglar. Shu holda bu parkni ancha vaqt aylanib chiqib ham Maqsudni umuman topolmadim. Do'stlar, уже 1 soatdan beri men mana shu parkda yuribman, charchab ketdim. U, onqir. Ketib mana shuni. Baribir 1 soatdan beri shuncha attraksion yurib, bitta ham, ну, qanaqadir qo'rqinchli attraksionga uchganim yo'q, shuning uchun ham давайте mana buni uchaman. Va do'stlar, bitta o'q bilan ikkita quyon. Ya'ni Maqsud ham balanddan juda ham yaxshi ko'rinadi, ha? Ko'raman, u baribir mani ko'rmaydi-yu. A biz sekin orqasidan borib tutib olamiz uni. Давай. Va albatta, do'stlar, shuncha mehnat uchun like bosib qo'yinglar. Ozginagina hayajon bor, lekin prям Maqsudni ko'rib turaman, ko'ring. Maqsud tutildi. Va albatta mana shu video kommentariyasiga "Maqsud qochoq" deb yozib qoldiringlar. Va do'stlar, men o'tirib oldim. Do'stlar, men tepaga chiqdim. Hozir cho'qotdi. Xullas, o'rtoqlar, mana bu вид qaranglar, chiroyliligini, hamma yoq yam yashil. Eng qizig'i, bu parkning nomi Magic Castle ekan. Qaranglar, bu yerda anaqa o'yinchoqchalik mashinachalar bor ekan. Hamma mazza qilib uchib yotishibdi. Mana bu manzarani qaranglar, do'stlar, mana bu manzarani qaranglar. Shu payt men tepadan turib atrofni kuzatayotganimda mana shu voqea sodir bo'ldi. I, uy, mana bu Sardormi? Maqsud! Voy, o'rtoqlar, Omon aka oldimdan chiqib qoldi. Ey! Pastda Maqsud yuribdi. Mana Maqsud. Ay, Maqsud, ko'rdim, o'rtoqlar. Omon aka 2-3 minut уже hozir attraksionda uchadi. Men ungacha qochib ketaman. Ye, Omon aka! Tushaman, Sardor. Oy, bilan do'stlar, Maqsud qochib ketyapti. Nimaga chiqdim attraksionga? Do'stlar, ko'rdinglar nima bo'lganda? Day chiqib qayerga ketdi? Qayerga ketdi? Sardor, ushlab qolsang bo'lmaydi. Nima, jinnimisan, ha? Shundan xuddi kulayotgandek bunaqa qilish kerak. Bilaman, mana bu yerda yo'l ham yopiq. Уже yana yo'qotdik. Ketdik bilan, chiqdik parkdan. Va shunaqa qilib men shahar bo'ylab Maqsudni ortidan GPS yordamida quvlab bordim. Va ishonaveringlar, men anchadan beri bunaqa ko'p yugurmagandim. Lekin Maqsud ham menimcha boshi oqqan tomonga qarab yugurib ketaverganiga uni hech tutolmadim. Va yana meni omadsizligim tufayli Maqsud allaqachon bu yerlardan ketib, umuman meni xayolimga kelmaydigan joyga ketibdi. O'rtoqlar, xullas, hozir Omon aka kelgungacha men bu metrodan bemalol tushib, boshqa bekatga ketib qolaman. И что, Omon aka adashib qolishi ham mumkin bu metroda, chunki bu metro juda ham katta. Qani, ketdik. O'rtoqlar, Maqsud mashina tushib ketdi va mana bu yoqqa qarab ketdi, mana ketdik, yuramiz. Lekin do'stlar, bu yerda yo'llar ko'p, qaysi tarafga ketgan biling. O, tualet, kirib ko'ring. Amma O'rtoqlar, xullas, mana men metroga ham kirib oldim va ana endi tezroq poyezdga chiqib olishim kerak. Mana shu yerdan pastga tushib ketamiz. Yashim olgan yuz, chunki mendan qochish уже qiyin. Ha? Mana bu yerda ham yo'q. Agar metroga tushgan bo'lsa, уже никак metrodan qochib ketadi. Yey, o'rtoqlar, o'sha mana metro ham keldi. Omon aka bo'ldi, уже yo'q. Shuncha odamning orasida men endi bemalol yashirinib kirib ketsam ham bo'ladi. Va bu paytda men esa Maqsudni umuman boshqa joylardan qidirib yurgandim. Shh, do'stlar, menimcha Maqsudjon shu yerda. Menimcha yo'qotib qo'ydim, do'stlar. O'rtoqlar, o'zimni вообще yengil his qilyapman boru. Nimaga desanglar, orqamdan shunday yugurib kelayotgan vaqtda сразу bemalol qochib ketdim. Shuning uchun bitta albatta like bosib qo'yinglar. Ha, do'stlar, Maqsud allaqachon metroga tushib boshqa bekatga ketayotgandi. Lekin men esa Bo'ldi, o'sha endi. Всё. O'rtoqlar, val yig'ishtir kamerani, yig'ishtir kamerani. Ha, tushib qoldim, yo'q, qochib ketding. Qanaqasiga siz bilan chiqib qoldingiz? Ko'rmadimmi sizni? А, стоп! Bu mashina, u просто vagonga tushib qochmoqchi bo'lsa, давайте biz u chiqqan vagonga tushib olamiz. Faqat iltimos, ko'rinib qolma, shum berma, xo'p? To'g'risini aytsam, men bundan oldinroq bu yer osti poyezdiga chiqib olgandim va GPS yordamida va nihoyat Maqsudni ushladim. Do'stlar, shu bilan Maqsudni hamma ko'rsatgan mashinasini qaranglar, o'rtoqlar, gapirmay jim. Hozir o'rtoqlar metrodan chiqilishga hamma qaryapti. Chiqqansan? Chaq, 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 chaq. Chaq, Maqsud hech bola demaysan, samar toshingni olishamiz. Do'stlar, hozir navbatdagi qismni kutinglar bo'ldi. Да, bu safar Maqsud qiynamadi, наоборот, bu mana Qo'q, turmadi. Наоборот, biz bu bilan mushuk sichqon o'ynab yurdik. Lekin hozir yangi qismida 100% og'irdan keladi. Lekin o'ylashim bo'yicha, do'stlar, bu нереальный kontent bo'ldi chet eldan. Shuning uchun albatta, o'rtoqlar, hozirroq videoga like bosing va obuna bo'lib qo'ying. Chunki sizlarni yaqinda navbatdagi olovli videolar kutyapti. Ketdik san bilan. Agarda videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsanglar, Pavza challenge qachon chiqadi deb yozib qoldiringlar. Balkim keyingi video shu bo'lar. Aytgancha, mana bu videoni YouTube sizlarga tavsiya qilyapti. O'tib ko'ringlar.